Bu olamda har inson o'z rizqini yeydilar. Folga ishonma, ammo folsiz yurma deydilar. Bir folbinni yoniga kelibdi bir jonona, ichidagi dardlarni aytdi pinhona. Aytib bering qismatim. Meni nelar kutyapti? Nega erga tegmasdan yoshim o'tib ketyapti? Turmushga chiqsam deyman, sochimga tushmay qirov yoki baxt yo'llarimni boylab qo'yganmi birov? Folbin ayol qo'lga olib uni qo'llarin, sirli duolar o'qib ochib baxt yo'llarin. Bo'ldi, endi ketaver. Sen ham turmush qurasan. Va'da beraman senga 5 ta farzand ko'rasan. Bu gaplardan jonona xursand bo'lib ketibdi. Suyunganicha folbinga 10 ming hadya etibdi. Shunday qilib oradan yillar o'tib gelmagan yana folbin oldiga qaytib kelibdi go'zal. Bir paytlar siz menga zo'r va'da bergandingiz. Erga tegib 5 farzand tug'asan degandingiz. Ha, shunday degan edim. Seni qilib xotirjam. Nima bo'ldi, aylanay tug'madingmi haliyam? Yo'q, 5 ta farzand tug'dim. 5 bolaga egaman. Ammo ayting, opajon, qachon erga tegaman?